Saodat asriga ketgim kelyapti. Rasululloh yuzini ko'rgim kelyapti. Tiriklik chog'ida jannatni olgan, nabiyning yo'liga jon fido qilgan, Haqning ishqi ila dunyodan kechgan sahobalar qo'lin tutgim kelyapti. Saodat asriga ketgim kelyapti. Sahardan bomdodga chorlasa Bilol, azonin tinglab men bo'lsaydimu lol. Rasululloh desalar menga kela qol. Ashoblar safida bo'lgim kelyapti. Saodat asriga ketgim kelyapti. Umar kabi odil bo'lolmas hech kim. Abu Bakrdek sodiq do'st topmoq qiyin. Usmonning hayosi maqtovga loyiq. Alining kuchiga lol edi borliq. Ularning izidan yurgim kelyapti. Saodat asriga ketgim kelyapti.